Qiyomatga borganda bir banda tarozida turar ekan, mana bu savoblar seniki deyiladi unga. To'xoma tog'laridek ko'payib ketgan katta savob. Haligini ko'rib turib banda xijolat bo'ladi. Bir xato bo'ldi-yu bu yerda. Adashib birovnikini bizga hisoblash bordi-yu deydi. Biladida buncha savob qilmaganini. Shunda bu meniki bo'lmasa kerak deganda aytiladi. Seni dunyoda qilgan duolaring savob bo'lib oxiratga olib qo'yildi deydi. Birodar, sen duo qilaver. Duo qilaver, Robbingga eshitadi. Maloikalar yozib turadi. Faqat seni duoing ijobat bo'lishi uchun ixlos bilan duo qilgin. Mustor bo'lib duo qilgin. Allohga muhtojligini izhor qilgin. Haromdan uzoq bo'lgin va duoing ijobat bo'lishiga aniq ishongin. Albatta duoing ijobat bo'ladi.